Nimaga telefoningni ko'tarmaysan? Sababi bor edi-da, xo'jayin. Hech qanaqa sabab tushunmayman. Ishdan bo'shading. Bugun ishxonamga otam keldilar. O'g'lim, Mani qo'limdan birinchi marta ovqat yegilari ketdi. ovqatingdan olib kechi. Hozir shunaqa maza qilib yedilar. Otam meni duo qildilar. O'sha payt telefon qilib qoldingiz. Yaxshi. Javob bera qol, o'g'lim. Yo, gapiravering. To'g'ri tushuning, xo'jayin. Otamni gaplarini bo'lib qo'yib, telefoningizga javob berishga imkon topolmadim. Kuch topolmadim. Menga qara ukam. Mana shu Said Kabab bugundan boshlab saniki. Seni hurmat qilardim. Endi o'sha hurmatim yana ham oshdi. Nimaga yig'layapsan? Otam boya duo qilib, shunaqa joylarga rahbar bugun tuvdilar. To'g'risini aytinglar. Agar sizlarda ham shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, kimga javob bergan bo'lardinglar?